Qui t'es sorti dans la rue, tu sais? Je l'ai quitté, tu vois, je l'ai. Tu vas rendre chez ces moulins, moi. Et Rahmat est gâteau. Ситуация равноволия определяется. В третью очередь, да, Рики Дамбошлемыз. Стрим курам. Рики Дамбошлемыз, волна. Рики Блан, ман, он сезон на Мироне, ман, да? Для Бласла, как ман, и кам, не был пойган, ама Блада Бунарсана. Бабрмат, да, не синтезурам сезоном. 13 mi deyken, ya 12 mi deyken, şu paytlarda, karoçi Bilal aynıp gitti bak şey, PUBG oynamaya koydu umuman, o şu paytta ben neçi madde yazgan var onca PUBG gekir. Boşta oynay zor, hareket kılış gerek, basış gerek. Ben fizikta onun faydasını oylap yiyem ben de, çünkü o şu paytta nito yurlar yürüp, nito boşta oynaylar topup, nito işleyik. Uza aytganidek klanda zamesitil olib qo'yganman. U paytda Voso ham, Psix ham hech kim yo'q edi. Man spetsialni olib qo'yganman. Shtobi u o'shandan keyin undan olib boshqa odamga berib qo'yganman. Shtobi u undan keyin harakat qilarmikin degan maqsadda. U nima qilgan o'sha paytda? Bir og'iz aka yoki manaqa demay netmay klandan chiqib ketgan va Blacklar klaniga kirib ketgan o'sha vaqtda. Просто meni oldimdan o'tmagan darajada, men chunki u paytda ham qaq akukadek poddeshkada bo'lganman. Billi o'ynab, hamma joyda o'rgatib, o'ynashda taktikalar polni o'rgatganman. Shu bolani men noldan olib chiqqanman. Agar muji bo'lib tanolsa, o'zi tanoladi bu narsani. O'sha paytda Blacklarga chiqib ketgan. Blacklarda yurdi, g'edda bir sezon yurdi maksimum. A bir sezondan